Qoraqalpog'istonning janubiy qismida joylashgan To'rtko'l tumani o'zining iqtisodiy salohiyati bo'yicha hududda yetakchi o'rinlarda tursa ham, yaqin vaqtlargacha undan samarali foydalanish borasida jiddiy kamchiliklar mavjud edi. Shu sababdan bu yerda asosan qishloq xo'jaligi bilan bog'liq loyihalarga e'tibor qaratilib kelindi. Natijada barcha tarmoqlarda jiddiy muammolar yig'ilib, aholining hayot ko'rsatkichlari ham past darajada qolaverdi. Lekin so'nggi yillarda ko'rilayotgan keskin choralar mavjud imkoniyatlarni ishga solish imkonini bermoqda. Agar ilgarilari qishloq xo'jaligi deganda asosan dalada yetishtirilgan mahsulotni bozorlarga olib chiqib sotish tushunilgan bo'lsa, endilikda vaziyat butunlay o'zgargan deyishimizga to'la asoslarimiz bor. Yerning haqiqiy egasiga aylangan fermer va dehqon endi nimani va qachon yekishni, yetishtirilgan mahsulotni qay tarzda, qachon va kimga sotish foydali ekanligini juda yaxshi biladi. Mamlakatimizda bu uchun yaratib berilgan keng imkoniyatlar esa mahalliy tadbirkorlar tomonidan iliq kutib olinib, yangidan yangi loyihalarni hayotga tatbiq qilishlari uchun zamin yaratdi. Ilgarilari faqatgina ichki iste'mol bozoridagi talabni qondirish uchun yetishtirilib kelingan sedanadoni endilikda chet el bozorida ham o'zining munosib o'rniga ega. Tumanda faoliyati yo'lga qo'yilgan mana bu ishlab chiqarish korxonasida eksportbop mahsulot tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Mahalliy tadbirkor tomonidan asos solingan ushbu majmuada kuniga 40, yiliga esa 14 ming tonna kunjut donini qayta ishlab xorijga eksport qilish imkoni yaratilgan. Investitsiya dasturiga muvofiq 210 ming AQSh dollari evaziga barpo qilingan korxonada 70 nafar to'rtko'llik doimiy ish bilan ta'minlangan. To'rtko'l kunjuti mas'uliyati cheklangan jamiyatimiz bu yil Qoraqalpog'iston Respublikada meva sabzavot klasteri bo'ldi. Moyilli dukkakli mahsulotlar yetishtirish bo'yicha ixtisoslashganmiz. Hamda 21 ta fermer bizlarga qarashli, ularga yordam berib, mana shu kunlarda yetishtirilgan mahsulotlarni chet el davlatlariga eksport qilyapmiz. Shundan 6240 tonna meva sabzavot mahsulotlari, 10 ming tonnadan ziyod poliz mahsulotlari, undan keyin 449 tonna shu kungacha kunjut mahsuloti eksport qildik. Ko'rib turganingizdek, kunjut dalalarimizda yetishayotgan hosil mo'l. Bu hosilni Xudo xolosa 20 sentyabrga yig'ishtirib, terib, qayta ishlab eksport qilish rejasini olganmiz. Shunda hozirgi kungacha 1 million 800 ming dollarlik eksport bo'lgan bo'lsa, Xudo xolosa shuni yil oxirigacha 2 barobar qilib bajaramiz degan niyatda turibmiz. Bunday korxonaning ochilishi tuman fermerlari uchun ham yangi imkoniyatlar eshigini ochib berdi. Endi ular ham tadbirkorlik subyekti bilan tuzilgan shartnomaga asos mahsulot yetkazib bermoqda va o'zlarining daromadlarini oshirishga erishdi. Yarim tayyor mahsulot esa Eron, Iroq, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Afg'oniston kabi davlatlarga eksport qilinmoqda. Qoraqalpog'istonning markazidan ancha yiroqda joylashgan tumanni chekka hudud tushunchasi bilan chambarchas bog'lanib ketgan muammolar albatta chetlab o'tgani yo'q. Aholini toza ichimlik suvi, tabiiy gaz va elektr energiyasi bilan ta'minlash uzoq yillar davomida og'riqli masalalardan biri bo'lib qolib keldi. Chekka hududlardagi mavjud muammolarni bartaraf etishga qaratilgan e'tibor tufayli olis ovullarning ijtimoiy infratuzilmasi takomillashib, qishloq ahlining turmushida sezilarli o'zgarishlar yuz bermoqda. Shuni ham alohida ta'kidlash joizki, bunday vazifa har bir sohada aniq va manzilli harakatlar dasturini ishlab chiqishni taqozo etadi. Xususan elektr energiyasi yetkazib berishdagi avariyalar, rejali va rejasiz uzilishlar aholining o'rinli e'tirozlariga sabab bo'lib kelgani ham haqiqat. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan elektr ta'minotidagi og'riqli nuqtalar chuqur o'rganilgani va mavjud muammolarni bartaraf etish choralari ko'rilgani bois Qoraqalpog'istonning eng olis hududlarida ham chiroqlarning tez-tezdan o'chib turish holati unut bo'lyapti. Bunday ijobiy natijaga Qoraqalpog' hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati tomonidan energetika tizimida energiya resurslari kompleksini modernizatsiya qilish hamda texnologik qayta jihozlash, elektr energiyasi yetkazib berish sohasini tubdan isloq qilishning ta'sir
ta'sirchan mexanizmlarini yaratishga e'tibor qaratishi orqali erishilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasining ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida alohida o'ringa ega To'rtko'l tumanida bu borada amalga oshirilayotgan ishlar fikrimiz isboti bo'la oladi. Bugungi kunda tuman elektr ta'minoti korxonasi balansida 5 ta NIM stansiya, 580 km uzunlikdagi yuqori kuchlanishli va 1202 km uzunlikdagi past kuchlanishli elektr tarmog'i, 415 ta transformator punktlari mavjud bo'lib, ularning samarali ishlash choralari ko'rilmoqda. Hozirgi kunga 13 ta transformator o'rnatildi. Rekonstruksiya bo'yicha 12 transformator belgilanib, hozirgi kunda 6 danasi o'rnatildi. Ірі құрылыс бойынша 32 трансформатор жаңа режиміз болып, 20 дана трансформатор орынларда орынланды. Электр тармақлары бойынша режиміз бойынша жобамыз 9-да 4 километр болып, әмелде 7,93 километр тартылды. Реконструкция бойынша 67 километр белгіленіп, қазір күнде 22 километр толық тартылып орынланды. Пандемия шарайтына қарамай жұмысларды тоқтатпастан қазір күнде әмелге асырылып атыр. Tumandagi aholi xonadonlariga uzluksiz elektr energiyasi yetkazib berish borasida tuman elektr ta'minoti korxonasi tomonidan havo liniyalarini va transformator punktlarini mukammal ta'mirlash ishlari bo'yicha ko'p yillik reja ishlab chiqilib, uning bajarilishi alohida nazoratga olingan. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2016 yil 23 noyabrdagi rekonstruksiya modernizatsiya dasturi bo'yicha tumandagi Ulliboq va Kuna To'rtko'l ovul fuqarolari yig'inlarida 15 dona transformator punktlari yangidan o'rnatilib, aholining ko'p yillik qiyinchiliklari ortda qolishiga erishildi. Mana oldingi vaqtda bizani hududimizda elektr energiyasi ko'p o'chadi. O'zlarimizni mahalliy sharoitdan kelib chiqib, shu yerda o'zlarimiz qo'l bola shaklda o'zlarimizni daraxtlardan foydalanib elektr tokini tortib qo'ygan edik. Hozirgi vaqtda 3 yil bo'ldi, elektr uzilishlari ham kamaydi. Elektr energiya bo'yicha ana hozirgi vaqtda zamonaviy liniyalar tortilmoqda. Shuni alohida ta'kidlash joizki, mamlakatimiz aholisi yuqori sur'atlarda o'sib borayotgan bo'lib, shaharlarda, tumanlarda yangidan yangi mavzelar, mahallalar, ko'chalar, xonadonlar paydo bo'lmoqda. Ularni kommunal tarmog'iga bog'lash ham ma'lum vaqt va ko'p miqdorda mablag' talab etishi tabiiy. Ushbu muammolar To'rtko'l tumanini ham chetlab o'tmaydi albatta. Tuman markazida, shuningdek har bir ovul fuqarolar yig'ini hududida yangidan qad rostlayotgan turar joy binolarini ko'rasiz. E'tiborli tomoni shundaki, ularning elektr tarmoqlariga ulanishi korxona tomonidan e'tiborga olingan. Tumandagi barcha mahallalar karantin davrida ham elektr ta'minotini yaxshilash, barcha elektr tarmoqlarini rekonstruksiya va modernizatsiya qilish, eskirgan yog'och ustunlarni yangi temir beton ustunlarga almashtirish, transformator punktlarini mukammal ta'mirlash, yangi zamonaviy SIP kabellarini tortish, avariyaviy tiklash ishlari hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 yil 23 oktyabrdagi elektr energetikasi tarmog'ini jadal rivojlantirish va moliyaviy barqarorligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori talablariga ko'ra elektr energiyasini hisobga olishning avtomatlashtirilgan tizimiga mos keluvchi zamonaviy turdagi elektron hisoblagichlar o'rnatish ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Tumanda olib borilayotgan bunday ishlar olis tuman ahlining uzluksiz va sifatli elektr energiyasiga bo'lgan talabini qondirish imkonini beradi. Mamlakatimizda hukm surib turgan karantin choralariga qaramasdan, tumanda iqtisodiyotning barcha tarmoqlarida yirik loyihalar hayotga tatbiq qilinmoqda, jumladan yo'lsozlikda ham. To'rtko'l tumani markazidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatdagi A380 avtomobil yo'lida shu kunlarda yirik qurilish ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Uning tuman markaziga kiraverishdagi qismi ham yaqin vaqtning o'zida tanib bo'lmas darajada o'zgarib, chiroy ochadi. Yana bir e'tiborli tomoni shundaki, bu yerda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli qurilish ta'mirlash ishlarida ilg'or texnologiyalar va innovatsion yechimlar keng foydalanilmoqda. To'rtko'l shahrining o'ziga xos tashrif qog'ozi vazifasini bajaruvchi mazkur choraha yaqin kunlarning o'zida o'zgacha qiyofaga kiradi. Sababi bu yerda landshaft dizayni asosida yangicha manzara barpo qilinmoqda.
Президентіміздің пандемия дәуірінде иқтисодиятны қолдап-қуатлашқа дойыр қабыл қылған фармон ва қарорлары олыс худутларның барқарор ривожланышыны таминлашқа хизмат қылмоқта.